Assalomu alaykum. Sport xabarlari kanaliga xush kelibsiz. Sport olamidagi eng so'nggi yangiliklar, video ketma-ketliklarni aynan shu sahifada tomosha qilishingiz mumkin. Biz boshladik. Ana xolos. Ronaldo Realga qaytmoqchi. Ispaniyalik taniqli jurnalist va Ronaldoning tanishi Edu Agirre Cristianoning Realga qaytishini xohlayotganini aytdi. Men aniq uning xohishini bilaman. U muxlislar va jamoaning munosabatini his qiladi. Albatta Cristiano asosiy e'tiborni Juventusga qaratgan, ammo futbolda hech qachon deb bo'lmaydi, dedi Agirre. Oldinroq Real forvardi Vinicius Barcelona bilan o'yinda Ronaldo klub yechinish xonasiga kirib futbolchilarni g'alabaga ilhomlantirgani haqida aytgan edi. Van Basten Ronaldo va Messi haqida gapirdi. Ronaldo a'lo darajadagi futbolchi, ammo uni Messidan ustun deydiganlar futbolni tushunishmaydi yoki behuda gaplarni gapirishadi. Messi noyob, takrorlanmas va o'ziga xosdir. Bunday o'yinchilar har 50 yoki 100 yilda tug'iladi. U daho bo'lib tug'ilgan. Men 28 yoshimda futbol o'ynashni to'xtatdim. 3 marta oltin to'pni yutdim. Ronaldo va Messi esa 30 yoshdan o'tib ham yuqori darajada o'ynamoqda, degan Van Basten. MU transferlarga bo'lgan munosabatini o'zgartirmoqchi. The Athletic portalining tasdiqlashicha 8 nafar mutaxassis MU'ning yangi ta'limda ish boshlaydi. Ular yangi kelishi mumkin bo'lgan har bir futbolchilarning ma'lumotlarini tahlil qilishadi. Avval Manchester United ma'lumotlar va video tahlillardan foydalangan, biroq dunyo miqyosida Premier Liganing boshqa klublardan sezilarli darajada ortda qolgan. Manbaning aytishicha, yangi bo'limga mutaxassislarni izlash ishlari boshlangan. Hamkorlikning zaruriy sharti barcha ma'lumotlarni oshkor qilmaslik to'g'risidagi shartnoma tuzish hisoblanadi. Ronaldo transfer marketdan xafa bo'ldi. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo o'zining Instagramdagi sahifasi orqali transfermarket.com rasmiy akkauntini qora ro'yxatga kiritib qo'ydi. Transfer Market taniqli futbol agenti Jorge Mendeshning mijozlaridan iborat ramziy terma jamoasini tuzib chiqdi va uni Instagram orqali e'lon qildi. E'lon qilingan materialda futbolchilarning Instagramdagi sahifalariga tag qilindi. Ammo bu funksiya Ronaldoga nisbatan qo'yilmadi. Bunga Transfer Marketning o'zi quyidagicha izoh berdi. Nima uchun biz Instagramda Ronaldoga nisbatan havola bermadik? Chunki u o'zining transfer narxini ko'rgandan keyin bizni qora ro'yxatga kiritib qo'ydi. U bizga o'zining narxidan norozi ekanini ma'lum qildi, degan Transfer Market rahbari. Karikaturalar barchasi El Clasico haqida. Madridning Real klubi Ispaniya chempionati doirasida Barselonani 2-0 hisobida taslim etdi. E'tiboringizga mazkur o'yin haqidagi karikaturalarni taqdim etamiz. Paxtakor Navbahor uchrashuvi hakami Ilgiz Tantashev quyi ligaga badarg'a qilindi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining hakamlik qo'mitasi yig'ilishi o'tkazildi. Unda Coca-Cola Superligasining 1-turdan o'rin olgan Paxtakor Navbahor uchrashuvi hakamligi ham ko'rib chiqildi. Uchrashuv bosh hakami Ilgiz Tantashevning ushbu uchrashuvdagi faoliyati UEFA hakamlar qo'mitasi mutaxassislari tomonidan atroflicha o'rganildi. Buning natijasida bosh hakam tomonidan o'yin tizgini qo'ldan chiqarilgani va intizomiy qarorlardagi xatolar sababli bir oy muddatga Superliga o'yinlaridan chetlatilib, quyi ligaga tushirildi. Azar AQShda operatsiya qilinadi. Madridning Real klubi yarim himoyachisi Eden Azar shu haftada operatsiya qilinadi. Manbaning yozishiga qaraganda operatsiya 5 yoki 6 mart kuni AQShning Dallas shtatida bo'lib o'tadi. U yerga Azar bilan birgalikda klub shifokori Niko Mihich birga boradi. Operatsiyadan keyin belgiyalik futbolchini tiklanishi uchun 2 oydan ziyodroq vaqt talab etiladi. Manchester City Barcelona futbolchisini sotib olmoqchi. Kataloniyaning Barcelona klubi yarim himoyachisi Ivan Rakitic Manchester City skautlari qiziqish doiralariga tushgan. Xabarda yozilishicha, Manchester shahri klubi 31 yoshli futbolchini yozgi transferlar vaqtida sotib olmoqchi. Barcelona ham Rakitichni boshqa jamoaga qo'yib yuborishga qarshi emas.
Boisi tomonlarning amaldagi shartnomasi 2021-yilning iyun oyida o'z nihoyasiga yetadi va Rakitich erkin agent sifatida klubni tark etishi mumkin. City futbolchining transferi uchun 45 million euro taklif qilmoqchi. Avvalroq Rakitichga Juventus klubining ham qiziqish bildirayotgani to'g'risida xabar berilgandi. Zlatan Milandan ketishi mumkin. Hujumchi Zlatan Ibrahimovich hamda darvozabon Gianluigi Donnarumma yozda jamoani tark etishi mumkin. Corriere dello Sport xabariga ko'ra, agarda Milan futbol bo'limi boshlig'i Zvonimir Bobin hamda texnik direktor Paolo Maldini klubdan ketadigan bo'lsa, forward va kiper ham jamoani tark etadi. Aynan Bobin va Maldini ikki futbolchini klubda ushlab qolgandi. Pikening Viniciusga nima degani ma'lum bo'ldi. Real Barcelona uchrashuvida madridliklar forward Vinicius Juniorning raqib jarima maydoniga yiqilgandan keyin Kataloniyaliklar himoyachisi Gerard Pikening unga nima degani ma'lum bo'ldi. Aqldan ozganmisan yoki o'zingni yomon his qilyapsanmi, kasalmisan? Senga umuman teginganim yo'q, deya jahl qilgan ispaniyalik himoyachi braziliyalik forwardga qarata. Bu video yozuvlar Movistar kameralarga tushib qolgan. Eslatib o'tamiz, o'sha vaziyatda Real futbolchisi bosh hakam Mateo Laosdan penalti belgilashini so'ragandi. Vaziyatdan ko'p o'tmay Vinicius o'z nomiga gol yozib qo'ydi. Shmeyxal De Xea top klub uchun ko'p xatolar qilyapti. De Xeaning xatolarga sabab unga diqqat e'tiborning yetishmasligi. 7 o'yinda 7 xato ochkolarning sezilarli darajada yo'qotilishiga olib keldi. Bu top klub uchun juda ko'p. De Xea ko'p xato qilmaslikka harakat qilishi kerak. U o'z ishiga ko'proq e'tibor qaratishi kerak. Menimcha tajribali darvozabon buni uddalay oladi. Odamlar sizni tanqid qilishayotgan bo'lsa, chindan ham muammolaringiz borligiga ishonasiz va shu haqda o'ylay boshlaysiz. Balki shunday holatlar De Xeaga xalaqit berayotgandir, deydi Shmeyxal. Men Odil Ahmedov, Navbahorgacha oddiy yo'l. O'zbekistonning eng mashhur futbolchilaridan biri Odil Ahmedov haqida hikoya qilinuvchi asarni e'tiboringizga havola qilamiz. Ustaning bashorati. Bolaligim oddiy o'tgan, oddiy qishloqda, oddiy oilada tug'ilganman. Oilamizda faqat otam ishlardilar, onam uy bekasi. Bolaligida o'zbek bolasi nima ish qilsa, shuni qilganmiz. Uzoq kun yalanga yoq ko'cha changitib yurardik. Yozning jaziramasida oshnalarim bilan katta ariqqa cho'milgani borardik. Kimdir dumalatib kelgan traktorning katta balonida 5-6 ta bo'lib suzardik. Balonda suzish ba'zi-ba'zida kurashga aylanib ketardi. Joy talashganlar bir-birini tortqilaganicha suvga qular, yana balonga chiqish elinjida qolganlarni ham o'ziga qo'shib suvga g'arq qilardilar. Chala-chulpa qurigan kiyimlarimizni kiyib, oshna og'ayni qarindosh-urug'larning uylariga borardik. Shu taqlid kunni qoraytirardik. Futbol juda ommalashgan vaqtlar, qishloqda futbolni sevmagan, unga mehr qo'ymagan inson yo'q. Qiziqqanlar futbol o'ynaydi, o'ynay olmaydiganlar muxlislik qiladi. Menda futbolga mehr 5-6 yoshlarda uyg'ongan bo'lsa kerak. Esimni taniganimdan beri to'pga oshnoman. Mahallamiz adog'idagi qachonlardir chim yotqizilgan-u, ammo taqir joyga aylangan o'yingohda futboldagi ilk qadamlarimni qo'yganman. Bolalarga qo'shilib futbol o'ynashni boshlaganimni juda yaxshi eslayman. O'sha o'yingoh menga juda ham qadrli. Milliy terma jamoa Paxtakor, Anji va Krasnodar jamoalari tarkibida ko'plab o'yingohlarni ko'rdim. Paxtakor, Bunyodkor, Lojniki, 3-chi Peschanoy ko'chasidagi o'yingoh, Qozon Arena, Anji Arena, Avidi Arena, Jassim Bin Hamad. Bu ro'yxatni uzoq davom ettirishim mumkin. Lekin mahallamiz adog'idagi o'sha g'arib va taqir o'yingoh menga bu muhtasham o'yingohlardan-da qimmatli. Men doim qumsaydigan joy. O'sha vaqt oilamiz kam xarj, faqat otam ishlaydilar. Tabiiyki, asosiy daromadimiz dadamlarning oyliklari. Ba'zida o'zimiz ham pul topishga harakat qilardik. Xoladagi mevalarni to'g'raga solib Namanganning Chorsu bozorida sotib kelganimiz hali ham esimda. Namanganda futbol azaldan eng sevimli sport turi. Juda yaxshi eslayman. Qishlog'imizdan Namangan va Toshkentdagi futbol maktablarida o'qiydiganlar juda ko'p edi. Hamma ularga havas qilardi. Dadamning o'zlari ham ashaddiy futbol muxlisi. Yoshliklarda futbol musobaqalarida ishtirok etganlar. Hatto yigitlik vaqtlarida ham so'roqsiz futbolga ketib qolaverganlardan opoq dadamdan so'kish ham eshitgan ekanlar. Degan Odil Ahmedov. Tiago Bezerra, Sardor Rashidov Qatar SK tarkibidagi eng yaxshi futbolchilardan biri.
Qatar chempionatining 16-turda Al-Xor jamoasi o'z maydonida Sardor Rashidov to'p tepayotgan Qatar SK klubini qabul qildi. Mazkur bellashuvda Paxtakordagi ajoyib o'yinlar bilan tanilgan Thiago Bezerra dubl muallifiga aylandi va jamoasining uzoq muddatli g'alabasiz seriyasiga barham berdi. Bahsdan so'ng braziliyalik futbolchi bilan bog'lanib fikrlar bilan qiziqdik. O'yin asabiy ruhda o'tdi, qiyin g'alabani qo'lga kiritdik. Oxirgi daqiqalar yaqinlashgani tavakkal qilishdan boshqa chora topa olmadik. Biroq penaltidan urilgan goldan so'ng uch ochko bizniki ekanligiga ishona boshladik. Ikkinchi to'pni kiritib o'yinga chiroyli yakun yasashga erishdik. Turnir jadvaldagi ahvolimizni yanada og'irlashtirib qo'ymaslik uchun mag'lub bo'lmasligimiz talab etilardi. Sardor Rashidov haqida fikrim qanday? Menimcha uning darajasi jamoasidagi boshqa futbolchilarnikidan yuqoriroq. Mahalliy o'yinchilardan ajralib turadi. U Qatar SK tarkibidagi eng yaxshi futbolchilardan biri deb o'ylayman, dedi Thiago Bezerra. Sizga taqdim etmoqchi bo'lganlarimiz aynan shulardan iborat edi. Like bilan bizni qo'llab-quvvatlang, kanalimizga obuna bo'ling. Xayr azizlar. Bu